Endi so'z navbatini aziz mehmonimiz, islomshunos olim Nuriy Monaka Abul Hasanga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va laqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Men bugun mana shu tadbirdan juda ta'sirlanib o'tirib, hazratimiz ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhini bizga qoldirib ketgan ana shu an'analarni hozirgi kunda davom ettirayotganimizdan behad xursandligimni ma'lum qilmoqchiman. Va shu bilan birgalikda mana shu davrda Alloh subhanahu va taoloning inoyati ila payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning barcha o'g'it va nasihatlarini bizga ta'lim bergan shayx hazratlarining shogirdlari o'tiribdi. Juda ham mana shu narsadan mamnuniyat manda hozirgi paytda kechayotganini va hayajon kechayotganini sezib turgan bo'lsalar kerak. Avvalambor biz hozirgi kunda mana shu Rabiul Avval oyida turgan ekanmiz. Shu narsani hammamiz yana bir daqiqa eslaylikki, biz o'zi nima uchun dunyoga yaratildik? Kimni sababidan biz dunyoga yaratildik? Shuni eslashimiz kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo mana shu dunyoni yaratmas edi agarda payg'ambarimiz Mustafa sallallohu alayhi va sallamni mana shu dunyoga oxirgi payg'ambar qilib yuborilishini xohlamaganida edi. Biz sizlar bilan birga umuman odam alayhisalomdan tortib toki mana shu qiyomatgacha bo'lgan zurriyot dunyoga kelmas edi. Mana shu narsani biz yana bir bor ta'kidlab o'tishimiz kerak. Butun olimlar, butun dunyo olimlari hozir shuni ta'kidlab aytayaptiki, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga hatto biron bir odam salovat aytmagan holda bo'lib qoladigan kun kelsa ham qiyomatgacha Alloh taolo Qur'oni Karimda va'da berib qo'yibdiki, astaizu billah va rafa'na laka zikrak sadaqallohu alazim, sizning zikringizni biz qiyomatgacha mana shunday ko'tarib qo'ydik. Ko'tarib qo'ydik degan ma'noda shunday bir narsa borki, Alloh subhanahu va taoloning qudrati ila 24 soat bo'ladigan bo'lsa, biron bir soniya yo'qki, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadur rasululloh degan kalima eshitilmayotgan biron bir soniya yo'q. Chunki 24 soat azon qiyomatgacha mana shunday davom etib boraveradi. Qiyomatgacha davom etadi. Buni kim xohlasa xohlamasa bilib qo'ysin. Bu qiyomat qachon bo'ladi? Qachon shu azon to'xtasa, ashhadu an la ilaha illalloh muhammadur rasululloh kalimasi to'xtab qolsa, xudo saqlasin, ana shunda qiyomat qoyim bo'ladi. Shuning uchun biz mana shu narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak ekan. Va bugun men shunday yana bir xursandchiligimni aytmoqchiman. Avvalambor payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'zlarining sahobalariga dinni nima ekanligini o'rgatib ketdi. Va shu bilan birgalikda ijtihod nima ekanligini o'rgatib ketib, mana shunday bir ta'lim berish uchun adabiyotlar shaklida bo'lsin va hokazo mana shu qanday shaklda bo'lsa ham ta'limni o'rgatib ketdilar. Va shu o'rgatib ketishlik bilan birga bizga ayni mana shu Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'g'itlari, hadislari va mana shu ta'sir qilgani va umuman hozir olib qaraganimizda bilasizmi? Mana hazratimizni adabiyotlari butun respublikadan tashqari hozir dunyoga tarqalyapti. Hozir hamma boshqa tillarga tarjima qilishga undayapti, harakat qilyapti va mana shu narsada ishtirok etayotganlar bor. Alloh taolo ana shu ishtirokchilarni kim qanday holda bo'lsin, mana shu ishga, sa'y harakatga hissa qo'shayotgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab qolardim shu fursatdan foydalanib. Va shuni aytmoqchimanki, nima uchun bu shunchalik darajada tarqayapti? Respublika miqyosida,
umuman respublikadan tashqarida dunyoda tarqatilayotganini, tarqab ketayotganini va mana shu kitoblarni o'qilishiga sabab nima? Sabab shundan iboratki, ayni ana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sunnatlariga muvofiq ish qilinganligi uchun ham tarqayapti bu holat. Tushunyapsizmi? Ayni shu sunnatga muvofiq bo'lgan uchun ham bizni oramizda mana shunday bir olimlar, ulamolar yetishib chiqyapti. Va endi shunday bir davr keldi. Men mana shu mas'uliyatli joydan turib aytamanki, davr kelganining sababi nimada? Sababi shundan iboratki, butun dunyodagi ulamolar hozirgi kunda islom nomidan gapirayotganlarni ko'ra turib, islom davlati bo'lmasa-da, unga islom davlati deb atashni o'zlariga ip ko'rayotgan shunday bir ulamolar ham yo'q emas. Va shu bilan birgalikda ularni qilayotgan ishlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qilgan ishlariga tenglashtirayotganlar ham yo'q emas. Ularni hammasini ilmsiz deb bo'lmaydi. Lekin aksariyati shu narsani aytib o'tishim kerak, islom dinining asl mohiyatini tushunib yetgani yo'q hozirgacha. Hammamiz bilamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 40 yoshga to'lgan paytlarida ularga vahiy kelganda vahiy nima deb keldi? Ey xalifalikni qur degan vahiy bo'lgani yo'q. Qanday gap bo'ldi? Birinchi oyat Iqro. O'qing. Ey Allohning rasuli, o'qing degan shunday 3 marotaba xitob bo'ldi, o'qing degan. Bu nima uchun? Bu butun ummatga namuna uchun qilingan bu. Biz hozirgi kunda o'qishimiz kerak. Turib olib turib o'zimizcha qandaydir da'volarni qilib xalifalikni da'vosini qilib, o'zi Qurayshdanmi, boshqami, hech narsani bilmasdan xalifalik da'vosini qilayotgandik. Yo'ki, hozir mana o'qib eshitilgan qaraylar, xulq atvorini qaraylar, tavozuni qaraylar. Hozirgi mana eshitdik, to'g'rimi? O'sha Barzanjidan keltirilgan nimalarni eshitdik. Shu mana shu holatlar hozirgi kunda Iroq va Shomdagi bo'layotgan musulmonlarmiz deb aytayotgan o'zlarini qo'shtirnoq ichidagi musulmonlar. Men ularni musulmon deb atashga tilim bormaydi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam esinglarda bo'lsa, 7-chi asrda kelishlari bilan, ya'ni risolat qo'llariga tegishi bilan nima qildilar? Qullarni ozod qilishga harakat qildilarmi? Butun bashariyat o'sha paytda johiliyatni eng uchiga chiqqanida, ayollarni bir-biriga tortib qilayotgan paytda o'zini bolasini tiriklay ko'mayotgan paytda risola keldimi? Islomni o'rgatdilarmi? Bu esa hozirgi kunda qanaqasiga mana shu Suriyadagi yoki Iroqda bo'layotgan voqealarga biz taqqoslaydigan bo'lsak, ularda hozir quldorlik eng avjiga chiqdi. Quldorlik orqali 1.5 million ishlayapti hozir ular. Quldorlikning o'zidan. Odam savdosi, ya'ni insonlarni a'zolarini sotib 2 millionga yaqin daromad ko'ryapti hozir. A'zoni sotishda bir kunda 2 millionga yaqin daromad ko'ryapti. Undan tashqari neft orqali bir kunda 1.5 million dollarlik daromad ko'ryapti. Va bu narsani men aytmoqchimanki, albatta orqasida qo'llab-quvvatlovchi kuchlar bor va bu narsani ana shu siyosat kimgadir kerak ekanligini ham biz tushunib turibmiz. Lekin eng achinarlisi shundan iboratki, mana shu narsaga, ya'ni terrorga islomni libosini kiydirishga harakat qilayotgan siyosatchilar ham va shu bilan birgalikda qandaydir bir markazlar bor. Ana shu markazlarga qarshi turish uchun biz qurollanishimiz, ya'ni qandaydir bir silohni qo'limizga olishimiz shart emas. Bizni qurolimiz mana shu kitoblar bo'lishi kerak. Mana shu kitoblar orqali biz xalqqa o'zimizni O'zbekiston fuqarolariga ko'p narsani tushuntirib yetkazishimiz kerak. Chunki hazratimizni bilasizlar, ixtiloflar haqida din nasihatdir vasatiya kitoblarini men o'zim xizmat yuzasidan mana shu jazoni ijro etish muassasalariga olib kirib, ayni 159-chi modda bilan konson tuzumga qarshi jinoyat sodir etgan shaxslar bilan ishlayotgan paytimda shu kitoblarni qo'llariga berganman. Berib, fursat berib, mana shu kitoblarni o'qinglar deganimdan keyin, ayni mana shu Alloh taoloning marhamati bilan, hazratimizning juda ham katta sa'y harakatlari bilan
yuzlab odamlar shu din nasihatdir degan kitobni, ixtiloflar haqida kitobini o'qib, ko'pchiligi o'sha tanlagan yo'li noto'g'ri ekanligini va islomning asl maqsadi nimadan iborat ekanligini tushunib yetib, tavba tazarrub qilganlar va ular to'g'risida biz kerakli joyga, ya'ni yuqori tashkilotlarga, hatto prezidentgacha yetkazib davolat qilganimizdan keyin ularni, demak, ozodlikka chiqarish to'g'risida hukm ham bo'lgan. Shuning uchun aytmoqchimanki, mana bu qilinayotgan ishni samarasi, biz mana shu ishda, ya'ni ustozimiz bizga qoldirib ketgan ishda hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Bekorga aytmayaptilar, kim bilan bo'lsa o'tirib, kim bilan kelsa shunday yonib yuribdilar deganlarida, biz misol uchun hozir o'qiganimizda o'sha payg'ambarimizdagi xislatlarni ayni ustozimizdagi xislatlar bilan mudos taqqoslab qaraydigan bo'lsak, ana shu xislatlar ularda namoyon edi. Shunday ekan, qachon bizni gapimiz o'tkir bo'ladi? Qachon bizni aytgan narsalarimiz boshqa odamga ta'sir qiladi? Da'vatimiz ta'sir qiladi. Qachon? Qachonki biz ham mana shunday namuna xulqqa ega bo'lsak. Tushundinglarmi? Shuning uchun men so'zimni yakunida shu narsani aytmoqchimanki, hammamizga ham Alloh subhanahu va taolo juda ham bir katta namuna, o'rnak, eng go'zal xulq sohibi qilib bizlarga mana shunday bir yo'l ko'rsatib, Mustafa etib tanlangan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini tiriltirishga o'zi madad bersin. Va shu bilan birgalikda marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini qabrlarini munavvar etib, o'zlarini g'ariqi rahmat, shoyista jannat aylab va hammamizni ham mana shu u kishi qoldirib ketgan juda ham bir katta bir o'rnakka hammamiz jipslashib, mana shu sa'y harakatlarimiz bilan ilmni tarqatish, ziyoni tarqatish, adabiyotlar orqali bo'ladimi, da'vatlar orqali bo'ladimi, mana shunday bir chiroyli bir shaklda hayot kechirish hammamizga nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.